Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana haftaning payshanba kuni 25-may sanasi. Bu 2-chi resimiz bo'lyapti. Mana Jobir akamiz resi. O'zlari. Keringlar, mana ko'rsataman. Ketdi aka, yuring. Ichki salonlarda bu uje pasatka jarayoni bo'lib o'tdi. Shukala. Ha, mana ko'rib turganingizlarda. Bir yo'q ko'rsatib o'tdik. Har bir inson davom etmaydi. Bo'pti, mayli. Qafiyo.